Men Almordan bilaman. Vaksini flyunik felan qat qilibdilar. Buni boyat nigaronligimiz ko'p deb xotirga har dafa qariya ba qariya kelaydilar, masjidlarga e'lon qilaydilar. Ki boyat tifillar vaksin bo'lsa, tosh marazdan jilavguli bo'lsa. Hozir hech kim kelmaydi, vaksin qilmaydi. Nigaronligimiz shudaki, agar vaksin bo'lmasa, o'sha tedoda marizliklar ko'payib, boyisi o'sha paljiyat atfol bo'ladi. Boyat pas ijozi vaksin berilsa, to bular vaksin bo'lsa, jilavguli shu paljiyatdan bo'lsa, ki oyindalarga biz agar bir bor dush bo'lmasa shu atfol. Dar kol sat Afg'onistonga agar bu vaksin shu polio yo maraz shu polio agar qata bo'lsa, idomasi topmasa, viloyatlarga taqsimot bo'lmasa, bulisollarga taqsimot bo'lmasa, top bu shu maraz polio shakan bo'lmaydi. Ro'zba ro'z mushkillarga cholishlarga ban qolib va avlodlarimiz shu tifillar 5 yoshligacha shu maraz xatarnok ki sabab bo'ladi bir tifil sarnavishti xarob bo'lsin, maraz va o'sha nima desam mubtalo bo'lsa ma'luliyat bo'lsin. Bu ko'p sat kishvarga yo aysam ki nimaga ko'p zarar yetiradi. Shu uchun men xolayman vazirat sat omadan va shu rais soyib sat omay viloyat Foriyobdan xolayman ki bu arsaga ko'proq talosh qilsinlar, qariyalarga borsinlar, vulusollarga borsinlar. So'ralsin ki shu vaksinda ko'proq tatbiq bersinlar, to shu marazdan jilovgili bo'lsin.